Bizni комфортный ketish uchun chaqiryapmiz. Bo'lsa oddiy Ha, комфортный. sovqotayotgan ekansiz aka, oynani yopdimi? Yo, endi bir hafta kasal bo'ldim. Nima? 3-4 marta Kasal so'radim. bo'lyapsiz, aka, kasal bo'lsa ishga chiqmayman sizga aytyapman. Baqirmasdan iloji bormi? Ishga chiqmayman sizga aytyapman. Baqirmasdan iloji bormi? Siz kim bilan gaplashayotganingizni bilmayapsiz aka. Kim bilan gaplashyapman? Man sizga aytyapman. Kim bilan Kim bilan gaplashyapman? gaplashayotganingizni bil, aka qo'ying. Qo'ying. Aka qo'ying. Bo'ldi, boshqa mashina chaqiringlar aka. Aka qo'ying. Bo'ldi, boshqa. O'zi vazifangizni qiling bo'ldi aka. Olib bormayman. Пошел нахуй bo'lmasa. Заебал нахуй. Yandex qilgin bo'lmasa, долбоёб. Yana boshqatdan gapirgin. Nima deyapsan? Ha, videoga oldilar. Bo'ldi hozir. Как раз mashinadan kamera turibdi hozir. Bir yo'l nima qilaylik, hal qilaylik bo'lmasa. Men chiroyli gapirdim. Chiroyli gapirma. So'kinganim yo'q, boshqa Qo'pol gapirdim. kamerani qo'yib beraymi hozir? Ha, ana. Порядочно gapirdim. Ha, xuddi o'shaman, xuddi o'shaman. Ha. Shuni Tushundimi? Ha? Nima qilish kerak? Kimni so'kyapsan sen hozir? Menga qaragin. Aka, kamerangizni o'chiring. Yo'q, nechta sanga nechta odam kerak hozir mana shu yerda hozir? Nima qilasan hozir menga? Kamerangizni o'chiring. San nima so'kinding hozir menga? Kamerangizni o'chiring. Men 3 marta so'radim oynani. Yandex chaqiring. Qo'lingdan nima keladi hozir? Menga qaragin. Kamerangizni o'chiring. San по-мужски gaplashasan, kamerani o'chiraman hozir men. O'chiring, по-мужски. Ha, gaplashasan, sanga bas, sanga gaplashasan. Sandaqalarga o'shuning uchun video registrator qo'yib berganmiz. Kamerangizni o'chiring. San o'tirgan hozir действие ni qo'yib beraymi? Kamerangizni o'chiring. Menga qarang hozir nima kim so'kindi birinchi? Men chiroyli gapirdimmi? Aka, siz noto'g'ri. Aka, men oynani yopdim. To'xta, san kimga so'kinding hozir? Yo'q, oynani San nima yopdim. qila olasan hozir menga? Bir narsa qila olasanmi? Yo'q, men sizga hech balo qilmagan. Nima so'kinyapsan bo'lmasa? San nima menga o'rgatyapsan? Nima qilasan bo'lmasa? Kamerangizni o'chiring. San to'q sandaqalar ko'rish kerak o'zi. San siz nima deyapsiz? Siz qani atanglar shuning uchun shunaqa tarik chaqirdim deyapsizmi? Sizdan To'g'ri gapiryapsiz. san kim bilan gaplashyapsiz deyman hozir. Menga qara, sandan chempionlarni olib yuraman. Menga qara, shu gapni gapirmagan. Nima deganing? San nima so'kinyapsan menga hozir? Ne katta ketyapsiz chempionlarni osish. Yo'q, san kim bilan gaplashgansiz bilmayapsiz, bu deyapsan hozir. E? Дух ing bo'lsa deysiz qilgin oxirigacha. Hozir jonimni olsa aka, men sizga aytaman. O'zing tutib olgin bo'lmasa bular. Sandaqalar borligi uchun ham kamera registrator qo'yib yuraman. Agar mendan boshqa bo'lgan, mendan boshqa bo'lgan bo'lganda san заебаться qilarding san hozir, boru. O'zingni привет qiling, Instagramda ko'rib olasan bular. Ha, nima qilasan o'chirsan hozir? Menga qara, o'g'il bola, мужик bilan kimga so'kinyapsan? Ha? Ko'rsataymi? Ha? Kameraga olib turibsiz. E, sandaqalar bilib bo'lmaydi, bitta sud putga bersa qayerdan bilaman? Bu Solishasanmi? E, kamera o'chirib solishasanmi? E, мужик, kamerani o'chiraman, solishasanmi? Hozir o'chirsa solishasanmi? Ke.